Davlat xaritlari portali ma'lumotlaridan foydalangan blogerlar, deyarli har kuni amaldorlar, hokimlar, turli davlat boshqaruv organi va tashkilotlari byudjet puliga qimmatbaho avtomobillar sotib olayotgani to'g'risida yangidan yangi xabarlar yozib qoldirmoqdalar. Bu ma'lumotlarda yuzlab million, hatto milliardlab so'm qiymatdagi mashinalar amaldorlar tomonidan to'xtovsiz sotib olinayotgani ko'zga tashlanadi. Kuni kecha Moliya vazirligi xatini qalbakilashtirib, arzonroq Nexia 3 o'rniga qimmatbaho Equinox sotib olgan Surxondaryo davlat soliq boshqarmasi to'g'risidagi xabarlar amaldorlar orasida har qanday yo'l bilan bo'lsa-da byudjet puliga qimmatbaho mashina minishga intilish odati chuqur ildiz otgan degan fikrlar uyg'onadi. Sabab bo'ldi. Ana shunday bahs-munozaralar fonida Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov amaldorlarni qimmatbaho mashinalar sotib olish imkoniyatidan mahrum etuvchi prezident qarori qabul qilinishi mumkinligi haqida yozib qoldirgan. Mansabdorlarni pandemiya sharoitida davlat mablag'larining samarali sarflanishi ahamiyatini anglab yetmaslikda ayblagan Burxonov hozirda muhokamasi yakunlangan davlat hokimiyati va boshqaruvi organlarida xizmat avtotransportlaridan foydalanish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori loyihasida rahbarlarga biriktiriladigan xizmat mashinalari qiymatining eng yuqori narxlari belgilab qo'yilishi rejalashtirilayotganini tilga olgan. Jumladan, tuman shahar hokimlariga biriktiriladigan xizmat avtotransporti narxi bazaviy hisoblash miqdorining 1200 baravari yoki 267 million 600 ming so'mdan oshmasligi davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar, Toshkent shahar bo'linmalari rahbarlari xizmat avtomashinasi narxi esa bazaviy hisoblash miqdorining 700 baravari yoki 156 million 100 ming so'mdan oshmasligi kerak bo'ladi. Shuningdek, Burxonov hozircha loyiha bo'lgan bu qaror qabul qilingudek bo'lsa, amaldorlar xizmat mashinasini yangisiga almashtirish uchun eskisidan kamida 5 yil mobaynida foydalanishi lozim bo'lishini ham qo'shimcha qiladi. Akmal Burxonov qaror loyihasida amaldorlarning xizmat mashinalaridan foydalanishi ustidan jamoatchilik nazorati o'rnatilishi ham ko'zda tutilganini tilga olgan. Unga ko'ra, agar fuqarolar amaldorning xizmat mashinasidan shaxsiy maqsadlarda foydalanayotganiga guvoh bo'lsa, foto va video materiallar yordamida Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligini holatdan xabardor etishi mumkin bo'ladi. Burxonovning ishonch bildirishicha, bu qarorning qabul qilinishi byudjet mablag'larining sarflanishi ustidan jamoatchilik nazoratini o'rnatishga yordam beradi. Ayni material tayyorlanayotgan bir paytda Telegramdagi Davletov Uz kanali davlat xaritlari portaliga tayanib, Xorazm viloyatida yangi tashkil etilgan Tuproqqal'a tumani hokimligi may-iyun oylari davomida qiymati 1 milliard so'mdan ziyod bo'lgan 10 ga yaqin avtomobil sotib olgan haqida yozib qoldirgan. Imon Karimovaning onasi Gulnora Karimova Zangiotadagi ayollar koloniyasida ikkala o'pkasining yallig'lanishi ortidan og'ir ahvolga tushib qolgani, koronavirusga chalingan bo'lishi mumkinligi, ammo koloniya rahbariyati yuqoridan kelgan buyruq asosida mahkumaning na tibbiy xizmatdan foydalanish, na koronavirusga test topshirishiga imkon bermayotgani borasidagi iddaolari oradan deyarli bir oy o'tib, rasmiylar tomonidan rad etildi. 12 noyabr kuni gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiyasi tomonidan o'tkazilgan matbuot anjumani davomida Ichki ishlar vazirligi huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Umida Abdullayeva qamoqda jazosini o'tayotgan Gulnora Karimovaning koronavirusga chalingani borasidagi xabarlar asossiz ekanini ta'kidlagan. Imon Karimova oktyabr oyining 2 yarmida o'zining Instagram sahifasida qoldirgan xabarida koloniya boshlig'i Gulruh Karimova qo'l ostidagi har bir xodimga yuqoridan ruxsat kelmagunga qadar Gulnora Karimovaga tibbiy yordam bermaslikka ko'rsatma berganini da'vo qilgan edi. 22 oktyabr kuni marhum prezident Islom Karimovning to'ng'ich qizi saqlanayotgan ayollar koloniyasi rahbari Gulruh Karimova BBC'ga mahkumaning salomatligiga jiddiy xavf tug'ilgani borasidagi xabarlarni narad etgan va tasdiqlagan edi. Men nima aytmoqchiman, shu savolni bo'yicha bizda Ukrainaga bor, ularni Pokistonga kelgan bugun rahbariyatga bor. Biz ofitsialiy zapros bilan chiqdik, ofitsialiy javob olamiz. Telefondan mana shu chaqiriqlarni beraman, o'zim fikrimni bildiraman.
12 noyabr kuni o'tgan matbuot anjumanida Senat raisi Tanzila Norboyeva ham Karimova borasida qisqa fikr bildirib o'tgan. U gender tengligi nuqtai nazaridan ayolmi, erkakmi jinoyatga qo'l ursa qonun oldida teng javob berishi lozimligini ta'kidlagan.